o'rtoqlar man bir narsani o'ylab da. kimga yoqar kimga yoqmas bu gap ota onalarimizga qilayotgan munosabatimiz ota onalarimizga qilayotgan muomalamizni bir o'ylab ko'rishimiz kerak ekan ular biz uchun qilgan xizmatlari uchun biz kechasiyu kunduz uxlashga haqqimiz yo'q ekan haqiqatdan ham uydagilarimizni yaqinda mana umraga olib borib kelganimda uydagilarni armonim yo'q armonim qolmagan dunyoda armonim yo'q hammasini alloh Allah taolo berdi yoshligimdan hammasini berdi ammo shunda ham qalbi taskin topmas ekanda onamga hech narsa qilib berolmadim otamga hech narsa qilib berolmadim bu hech narsa emas degan narsa kelib qolar ekan nega chunki onangizni otangizni yetti marta yelkangizga ko'tarib haj qildirsangiz ham bedor o'tkazgan bitta tuniga teng kelmas ekan ota onaning roziligida jannat borligini ta'kidlashgan onalarni oyog'ini ostida jannat cennet deyishgan jannatga kirishimiz otalar rozida ota onalarimizni rozi qilishimizda jannatga kiramiz ammo biz bugun ota onalarimizga qanaqa muomalada bo'lyapmiz yomon farzandlar ko'payib ketyapmizku ota onalarimizga qo'pol gapiradigan do'q qiladigan aytganlarini qilmaydigan farzand bo'lib ketyapmizku aslida dadajon nima yegiz kelyapti onajon nima yegisi kelyapti deyishimiz kerakku oyoqlariga qarang tuflilariga qarang dadangizni onangizni oyoq kiyimlariga qarang boshlardagi ro'mollarga qarang do'ppilariga qarang eskirib ketgan bo'lsa xotirjam o'tirmang oshna xotirjam o'tirmang ota onangizga ota onangiz sizga qanchadan qancha mehr muhabbat ko'rsatgan siz biror ta odamga yaxshilik qilsangiz siz ya, undan yaxshilik qaytmasa yo'qol desa siz qanaqa holatga tushasiz ota onamiz kechasiu kunduzi turlarini bedor o'tkazib bizga xizmat qilgan lekin ammo bugun nega biz yaxshi muomalada bo'lmasligimiz kerak ota onangizni rozi qildingizmi hech narsa qilmay qo'ring. alloh Allah taoloning o'zi berib tashlaveradi dunyo ne'matlarini oyog'ingiz ostiga sochib qo'yadi ota onangizni norozi qildingizmi unda ham harakat qilmay qo'yavering Alloh taolo Allah, hech narsa bermaydi